272 yuz yetmish ikkinchi savolga qaraymiz ikki molyar nisbatda olingan iks ikki va igrek ikki reaksiyadan ks ikki igrek uch hosil bo'libdi demak yozib olamiz k 2 plyus igk va mana bu birikma hosil bo'lgan tenglashtiramiz 2, 4 va 3. demak 2 mol modda ortib qolibdi Yo mana bunga xato qo'yardik, 4 qilib 2 bo'ladi demak 2 mol modda ortib qolibdi 2v malyar nisbat degan teng moldan olingan ikkalasidan ham e, kelaylik, ikkalasidan ham e, qulay bo'lish uchun 3 x olsak hozir qulay bo'ladi bizaga 3 x 3 x olamiz teng miqdorda oldim 2v maar degan o'zimdan son olmadim aniq sonda chunki 2 mol berilgan 3 x 3 x emas, 3 a 3 a olaylik chunki hozir bizada mana bu ik bilan xayollaringizda bir xil bo'lib qolgandek bo'lishi mumkin-da. 3 a bundan ham 3a mol olaman 3 a mol oldim y 3 a kamroq bu orqali ni kirishgan topa olaman ikkisi bilan uch kirishyapti 3a si bilan topsam 2 a bo'ladi ya'ni 3a ni 2 ga ko'paytirib 3 uchga bo'lsam a si kirishgan ekan 2 mol x ortib qolgan chunki ortib qolgan modda 2 mol x dastlab 3 a edi 2a si kirishib ketib ortib qoldi 2 mol A ni topadigan bo'lsam 2 ga teng ekan a 2 degani man buani o'rniga olib qo'ysam bo'ladi bizadan faqat bunga ko'ra necha mol k ikki yigrk uch hosil bo'lgan deyapti 2, uch asidan qancha desam 2 a bo'ladi demak 2 a hosil bo'libdi a 2 ikkiga teng bo'lsa ikki ko'paytirilgan a ikki bo'ladi ikkir 2 demak 4. 4 mol x2, y3 hosil bo'ladi demak to'g'ri javob b javob bo'ladi savol tug'iladi nima uchun aynan y, nima uchun k ortib qolyapti e, y ortib qolmayapti shu savol tug'ilgan bo'lishi mumkin uch ani uchga bo'lsam bir kelib chiqadi bir a ya'ni ani o'zi uch ani ikkiga bo'lsam bir yarim a kelib chiqadi kamrog'i bu bo'lganligi uchun kam orqali hisobladim buni endi bilasizlar javob b demak